خب دوستان ویدیو دوباره شاید پیم آچه من منش شویر دوستان میم چه یلی انگل رو سپرکت اکیلر برکسی هم بولیه تازنان شویر گیم اوتوب الان اختصیلر رو جون ویدیو آلو بیره من خب اسلام علیکم و رحمت الله برکاته حرمتلی آبونچلر حرمتلی یورتاشلر حرمتلی اکه هانلارمزمه دوستان اسلام علی اسکان علی محمد علی سهر لبتن دوستان ertamangi svejiy video do'stlarim sizlar bilan Andijon moshina bozorida sparklar qatori turibmiz do'stlar. Hurmatli akaxonlar, sparklarni o'z narxlaridan ko'rsatmaslarga iloj boricha arzonlardan do'stlarim hamda dehqonlar turadigan qatorda akalar sizlarga videolarni olib beraman. Bilasizlar akalar, sparklar qatori, ya'ni bozorga kirganda do'stlarim, kirganda o'ng qo'lda birinchi qator do'stlar mana shunaqangi do'stlar, bozorda eng past qismida do'stlarim va drasa dehqonlar turadigan joy mana shu yer bo'ladi. Hurmatli akaxonlar, qani bittadan like so'rab qolamizlardan, like, podpiska bosib qo'yish mutlaqo tekin. Kichkinagina mehnatchamiz qadrlagan holatda sizlardan like, podpiska so'rayman akalar. 300 ming obunachi bo'lishimizga bor yo'g'i ozmuncha odam yetishmayapti xolos. Sizlardan podpiska, like, podpiska yuklardan zo'r qilib, arzon spark narxlarini bilib berish. Qani do'stlar, ketdik. Bugun Andijonda juda katta bozor do'stlar, hafta kuniga yakshanba aytib qo'yay do'stlar. Bugun yakshanba, bugun videolar bugun olaman do'stlarim. Uspet qilsam montajlarni qilib do'stlarim, yoki bozor kuni yoki dushanba kuni videomizni YouTube sahifamizga joylab yuboraman. Do'stlar, qani ket egalaridan sekin-sekin so'raveramiz. Like bosib qo'ygan bo'lsangiz bo'ldi. Menimcha buni egasi yo'q bo'lsa kerak, yo'q. Ichida egasi yo'q ekan. Sizdami Asmid aka mashina? Sizdami qo'ysak bilan yutib buni aka? Ha. Ma'lumotlar yutib qo'ysak bilan buni. Nechigan yili? 2011 do'stlar, qani boshlab yubordik boshlanishiga. Egalari ham mana shu yerda 2011-yil ishlab chiqarilgan Spark. 2024-yilda umra ziyoratlarini amalga oshirib kelish avgust hamda sentyabr oylari uchun narxlar necha pul bo'lyapti? Biz do'stlar Shukrona firmasidamiz. Shukrona firmasida eng arzon narxlar. Narxlar qanaqa bo'lyapti? Hojitog'a Ali Uskanovni obunachilar uchun 850dan 1050gacha qilib beramiz. Sharoitlar hammasi bor. Barcha sharoitlar mavjud. Do'stlar, Madinada 3 kun, Makkada bo'lsa 11 kun do'stlar bo'lasizlar. Barcha sharoitlarga ega mehmonxona xizmatlari hamda 50 boshlar barchasi mavjud. El arzon firma Shukrona firmasi Hoji Tog'amni o'zlari mana shu yerda telefon raqamlarini pastga qoldirib qo'yaman. Telefon qilsalar barcha ma'lumotlarni yana ham ko'proq berishadi. Mehmonxonalarimiz 500 metr haqida 150 metr makan Madinamni oladi. Tushunarli. Do'stlar, telefon qilasizlar, ma'lumotlarni yana ko'proq beramiz. Bu reklama emas, Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Park oppoqdan ko'rsatyapman. Xo'p, mersonlar qo'yib qo'yishdi. Paysasi 2000 bu. 3-chi paysa ekan. Oldilari ochiq. Bitta ko'rsatib qo'yamiz hozir. Koreyski motor, ABS konsel, hamma yo'g'i bordan ekan do'stlar. Motorlari kichkina motordan ekan, temir metan gazlari bor, akkumulyatorlarimiz sezon holatda, yaxshi holatda. Shep qayerdan boshlanasi bu? Xonoboddan kelishdi. Kraskasi bormi-yo? 30% kraskasi bor do'stlar, Xonobodda mashinasi. Qayerlardagi 30% kraska? Tayyorlikasi ham bor ekan. Eshik atroflarda, eshiklarda, bu yerlarda kraskasi bor ekan 30%. Aka, salonlar ko'rib qo'yinglar, registratorlar qo'yib qo'yishgan, Mercedes sal eskiroq ekan. Defektorlar qo'yib qo'yishgan, Linoning polik hammasi yo'g'i bor, sinam chiqullari ham bor. Monitor ham qanaqagan nomi? O Nakomichi degan ekanlar, monitorlargacha qo'yib qo'yishibdi. Gap yo'q. Xo'p, shubkalarimiz yo'q mashinani. Mana, orqa tomondan ko'rinishlari. Aka, dehqonchilikmi bu? Gap yo'q, do'stlar, sizlarga boshlanishiga aytdim-ku. Dehqonlardan olib beraman degan do'stlar, buni dehqonlardan 2011 30% kraska bor. Sanit kamerasi bor. Qancha yurgandi bu probegi? 265. 265 ming bosib o'tgan masofasi bor. Nech mil deyapsiz aka buni? 4700 ga beraveraman. 4700 ga bo'lishimi? Bunda kam bor? Suramiz. Akalar 4700 dollardan ham kamini qilib berishyapti, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 94-lik. 017. 98. 98 telefon raqamlariga telefon qilib olasizlar. Nasiyaga savdosi yo'qmi buni? Qancha pul bor telefon qilsa?
2 pulli bor telefon kamida. Akaxonlar, 2000 pulli borga hozir 2000 pulli borga nasiyaga savdo qilib berishyapti. O'zaro kelishuv variantga. Ana sizlarga dehqondan. Brat, necha yil mashinangiz? Bu ham 11-uchinchi qaysi? 11-uchida, hamma yo'g'i bor edi. Toza, kinolar ham tozami? Hammasi toza. Biz hech to'pga qilishga pardozga yubormaymiz. Akalar, 2011, baysas 3. 210. Ana. 15 000. Hamma yo'g'i bor edi akan do'stlar. Konditsioner abizlari bor. Kichkina motor, koreyski. Tozda mashina, akkumulyatorlari yangi. Qayerda mashinasi bu? Asakadan keldi. Asakadan mashinasi keldi. Benzinda yuradi, gaz qo'yilmagan. Probeg qancha edi? 215 000. Benzin yurgan hammasida? Gap yo'q do'stlar. Ana balonlari. Oldin ham akalar mashina gaz ko'rmagan ekan. Faqat benzinda yurgan mashina. Polda yaqinda bo'ldi. Ana. Asakaning mashinasi, poliklari, chexollari holati yaxshi. Akamiz aytmoq, chunki yaqinda qo'yib qo'ydim deyapti, holatlari yaxshi, chexollari ham, tayyorlikalari ham bor ekan. Motorlariga ham javob aka buni. Gap yo'q. Motor hadavoy korobka. Javob deyishyapti do'stlar, motorlariga hali kulch tegmagan deyishyapti asakaning mashinasiga. Ana. Zapaska balon, kulchlari joy-joyida, pollari ham yaxshi holati. Tushunarlik. 2013 deganingiz bilan 11 mi? 11 deyishgan do'stlar. Kichkina motordan, koreyski motordan, toza mashina. 250 qancha edi probegi? 215 ning probegi bor edi do'stlar. Kraskalarga javob o'ziniki. Nech pul deyapsiz endi bunaga? Buni 5000 ga beramiz, bo'ladi endi. Bo'lishi 5000, undan kami yo'q. Akalar, 5000 dollar bo'lish ekan, undan kami yo'q deyshyapti do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar. So'ramasa qancha qildi bozor aka buni bermaganingiz? Mashina pulsa qilyapti, 47. 4700 qildi, bermadingiz bozorda. Yaxshi. Variant bank. Variant bank Liboy bo'ladi. Liboy bo'ladi. Atram bo'ladi, devo mashina bo'lsa. Bankni qo'shmasa o'zaro kelishib qancha pul borga berasiz? Bankdanmi? Yo'q, bankni qo'shmasdan o'zaro kelishib nasiyaga berasizmi? Nasiya yo'qda yo'q. Bankga qancha pul borga chiqarib berasiz? Nech pul? Ketmasa qo'yib olaveradi. 1.5-2 pul borga chiqamanmi? Chiqaveradi. Akalar, akasiz nima deysiz? Otabek yordam berasiz o'zingiz, olay aka onamga. Do'stlar, 1500 yoki 2000 pul borga nasiyaga, ya'ni bank orqali do'stlar savdo qilib berishyapti. Egalarining ismi Otabek aka, o'zlari yordam beradi. Nomer ayting aka. 93-li. 691. 2609. 2609-lik raqamlariga telefon qilinglar. Charchang, savdo bersin aka. Egasi sizlardan yo'q aka mashina, u bu. Sizdan emas aka mashina. Qo'shsiz bilan YouTube'ga buni. Necha yil kelgan? Qo'yilganmidi? Akalar, qo'yilgan ekan o'tgan bozorda. Demak, sotilmayapti mashinani. Yili bilan narxini bilib ketaylik buni. 2019 aka. Necha pul deyapsiz 19 da? 7000 kami bor deydi. 7 kami bor. Kraskasi qanaqa edi buni? Kraskalari bor edi aka. Bor edi bu yerda. Akalar, 2019 yili yangiroqdan do'stlari, mana sizlarga 7000 kami bor deyishyapti. Kraskalari bu yerlarda bor degan. To'liq ma'lumotni o'tgan videoda olganmiz. Hamma yo'g'i bor ekan. ABS konditsioner, Toshkent motor, temir metan gazlari, hamma yo'g'i bor. Nomer aytib qo'ying aka. 90-li. 622. 622. 2996. 2996 lik raqamlariga telefon qilinglar. Charchang, savdoingiz bo'lsa. Egasi kim ekan buni, boy ekan? Assalomu alaykum. Qushchi bo'lan aka, YouTube'ga buni? Necha ekan yili? 20. 20. Akalar, oppog'idan, yili yangisidan so'raganlarga, mana sizlarga 20-yil ishlab chiqarilganidan. Kelasi bitta bosib qo'yasizmi oldini? Xo'p, hamma yo'g'i bo'lish kerak buni ham. Paysas 3. Ha, gaz qo'yilmagan ekan do'stlar. Abesorimiz kanser hamma yo'g'i bor. Toshkent motor. Yili 20. Mana probegi ham voz bo'lsa kerak buni. To'rtta balonlari yangi holatda ekan do'stlar. Ko'rib ko'rasizlar. Shu probegimiz qancha bunda? 97000 bo'ldi. 97000 yurgan. Gaz qo'yilmagan 4000 plus. Aha, paysas 3 bunda? Yo'q, 2. 4000 plus. Yaxshi, 2 plus ekan. Gaz qo'yilmagan mashina, tozalab kelasiz? Toza mashina. Necha pul deyapsiz buni aka? 8000. 8000 kam bor. Variant bank? Naqd pul. Qancha qildi aka siringiz bermagansiz bozorga? Berishyapti, 74. 74, 75 har xil, yaxshi. Nomerni aytib qo'ying aka bizga. 93. 93lik. 444. 6100. Telefon raqamlariga telefon qilinglar. Charchang aka, Telegram, WhatsApp bor. Yap yap, Telegram, WhatsApplari bor. Ko'rib ko'rasiz orqa tomondan ham mashinani ko'rsatib qo'yamiz mana. Toza mashina. Savdo qasingi bilyapti-ku boy aka? Savdo qasingi bilyap. Necha yil? 19. Narxi bilmaysizmi qancha qilish ekan? 62 qilish, 19. Akalar, 2019 da sizlar uchun ma'lumotni olib ketyapman. Savdosini qilishyapti-ku. Xo'p, cho'kkosib ketdi do'stlar. Poni tayyorlab kelgan.
6900 dolar so'rash yaptı ki. Sağamdagi 6900 so'rash yaptım. Bilmaydinglarmi? 6200 so'rash yaptı dostlar. 6200 so'rash yaptı 2019. Çok kösü bitti. Kelaskalar bor ekan buni. 18 mi? Edi bitta 19 edi. Akalar 18 ekan. 6200 so'rash yaptı. Avtomat bo'lsa-kan bu? Mexanika. Do'stlar, navrotlari bor. Mexanika mashinangiz ekan. Sab bosib olyapti. Davom etamiz. Stalnoylardan. Sotiladigan yo'llardan olamiz endi. Assalomu alaykum. Charchayapsizlar aka? Sizlardan mashina? Pusti bilaman ot. 15 yili. 15 qayerda boshlanasiz? Sharxonda. Telefon nomer qo'yasizlar, a? Akalar, xo'p, Sharxondan kelishibdi. Yillar 15 mashinani stalnoy siletda. Kelasizmi bundagi? Toza. Kameraga tushib qolmaydingiz, tushib olaverasiz aka. Xohlasa turavering. Qani oldin bitta bosib qo'yinchi boyagi. Ko'raylik. Sharxonni boshlasiz. Kraskasi qanaqa edi? Toza mashina. Kichkina motordan, konditsioner, ABS tormoz hamma yo'g'i bordan do'stlar. Mana ko'rib ko'rasizlar. Toza sportga qiziqqanlardan. Diskka balonlarni chiroylilarini qo'yib qo'yishibdi. Balonlari ham yangi, tayyorlovchilari ham bor ekan. Shunkamiz yo'q ichida. Mana ko'rasizlar. Sidinechi qo'l pulik. Hamma yo'g'i bor ekan do'stlar. 6600 do'stlar puli. Ha. 15. Bo'ldi, o'tamiz, o'tamiz aka, navbat bo'lsa, sekin-sekin. Mana orqa tomonlarda to'ni ko'rinishlari hamda bu tomonda taglarida zapaska balon diskki hamma yo'g'i bor ekan, xullas aka. Hamma yo'g'i bor ekan, deymi? Hadavoy motorlarga ham javob bugun. Motor hadavoy korobka hamma yo'g'iga javob deyshyapti. O'zingizlar bitta eshitib qo'ying, qancha deyapsiz buni? 6600. 6600 kam bor. Variant bank. Bank qilib beramiz variantiga. Bank, bank qilib berasiz variantiga yo'q. Qancha pul borga qilib beryapsiz aka? Qancha pul borga qilib berasiz bank? 4000 bor. 4 pul borga qilib beryapsiz. Do'stlar, stoplarni ham yangi qo'yib qo'yishgan ekan. 4000 puli borga hurmatli obunachilar, mana shu 2015 da toza stalnoyda akalar. Avtomatida, avtomati do'stlar, avtomat korobka edi mashinam, savollarni ko'rsatib qo'yay mana. 4000 pul borga bank orqali savdo qilib berishyapti. Naqdiga qancha bermadi sir bo'lmasa aka, stringa. 6100 ga bermaysiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 94lik 438 1156 charchang savdoz bersinaki. Xo'p, so'raymiz sekin-sekin yurib egalardan. Assalomu alaykum. Ali Uz nomerlarning kanalida charchamasin bo'lak. Ma'lumotlar qo'shsangiz bilan YouTube'ga. Yo'q. Savdo ketyaptim. Yaxshi. Obunachilar uchun narxini bilib ketsam-chi mashinangiz. Nomeringiz kerak emas. Yili narxini. 2011 birinchi paysda 4800. 2011 4800. Savdo olaversin. Do'stlar, birinchi paysda 2011 4800 dollar. Mana motorni bilib qo'yasiz, savdo ketayotgan joyda sizlarga so'rab qo'ydim. 2012 bo'l ekan bu yerda. Birinchi paysda. Degas kim ekan buni? 49 yil. Savdo ketyapti ekan boyaki bunga? Ketyapti. Sab ma'lumotini qo'shsang bilan YouTube ga sotilib ketadi. Nechta yil? 6 yil. Mashina? Akada. Qop qora svetda. Qo'shsang bilan aka ma'lumotini YouTube ga bilasizmi? Qayerda boshlanasi bu? Anjo shahar mashinasi avtomat korobka 2012 305 ming probegi bor birinchi paysda. Kraskasi bor. Hozir ko'ramiz aka. Qayerda mashinasi edi boyaki shahardan? Anjo shahar mashinasi. Ana. Katta motordan so'raganlarga do'stlar, gazlari bor ekan, ABS-lari yo'q mashinamizda. Avtomat qilingan bu aka bu? Mexanikani avtomat qilingan. Ana do'stlar, balonlarimiz ham holati o'rtacha. Tayyorlovchilari ham bor ekan. Akalar avtomat qilingan ekan, hurmatli yurtdoshlar, paysasi bir bo'lgan o'zi buni ko'rib ko'rasizlar ana. Qiziqqanlarga avtomat korobka qilingan mashina. Ana salonlari. Xo'p, Renault'ning polik hamma yo'qlari bor. Aka motorlarga javob bu mashinam boyaki? Yaxshi. Ha, yo'q, joy-joyida. Dehqonchilikmi bu? Mening yurgan mashinangiz. Gap yo'q, akalar. Dehqonlardan simga beryapman ekan. Qop-qora svetda. Nech puldi sen boyaki bu? 4900 kam bor deyapti aka. Akalar, 4900 dollar naqd pulga dehqonning 2012 Spark avtomati do'stlar. 4900 kamini qilib berishyapti. Bozor qildim, qilmadim so'ramasa. So'ragani yo'q. Nasib bermasin pulozga. Variant bank. Yo'q. Stringa. Ya masalan 1000 dollar yetmay qolsa, bo'lsa beraveram. Men pul yetmay qolsa, shunaqa berasiz. Akalar, uyda molim bor, qo'yim bor uka. Chib men pul yetmay qolyapti deganga, akalar sotib berishga, pulni qilib berishga bir oyga qilib berasiz, to'g'rimi aka? Men pul yetmay qolganga do'stlar, bir oyga ajdaniyasi bor ekan. Mana, bosaverasizlar. Ashmaga nomeringiz? 90 547 47 46 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchang aka. Dudamiz.
Davom etyapmiz do'stlar, ana sizlarga avtomat qilingan ekan do'stlar. Anchadan beri ko'rmagandim. Prast to'ylarda avtomat qilinganlarni ana do'stlar bugun ko'rdik. Qop qora svetda 2012 avtomat qilingan. Kelaskasi ham bor ekan buni do'stlar. Xo'p, sparklar qotovordamiz, jigarlar. Chokkodan bor ekan. Egasi yo'qmi-ken buni boyaki? Egasi yo'qmi? Yo'q, ha? Egasi yo'q. O, nechchi kuni yo'li? 22-23. Do'stlar, oxirgi piskalardan ekan-da bu. Oxirgisi tomiz zavodskoy. Ha, bularki buni zavodskoy chiqqan aka tomi qorayib. Gap yo'q, do'stlar, mana sizlarga ko'rib qo'yinglar bitta, hurmatli yurtdoshlar. 22-23 aka-onlarim, uka yili oxirgi piskalardan yangilardan minaman deganlarga do'stlar, sizlarga oxirgi piskalardan so'nggi avloddan ko'rsatib qo'yibman. Gap yo'q, qayerda boshlanasi bu? Mexanik 3-chi pasdami, 2-mi? Mexanik 3-chi pasda. Temir bitana qo'yib qo'yibsa? Yangi. Yangi do'stlar. Qancha urdi mashina? 38000. 38000 yurdi. Gap yo'q do'stlar, 38000 probegi bor. Taglari ham polni zavodskoy, pollarni ham diska balon kuluchlarni ham ko'rsatish hojati yo'q. O'zini salafanlari bilan. Nomingizdagi nima mashina? O'zlari nomlari. Toza desam to'g'ri bo'lam? Hop, toza. Bir tomchi kraskasi yo'q. Ayni tekizib beradi, anaqasi ham yo'q. Rektorga petnovkasi ham yo'q. Yo'q, bitta oldini bosib qo'ying aka. Do'stlar, mana sizlar 22-23 oxirgi so'nggi avloddan toza Spark qiziqqanlarga, bir qo'l mashinaga qiziqqanlarga do'stlar, ko'rsatib qo'yapmiz. Toshkent motor, ABS tormoz, konditsioner hamma yo'g'idan bor. Gaz aytdim, yangi qo'yib qo'yishgan. Akkumulyatorlarimiz zavodskiy energiya yaxshi holatda. Xo'p, nech pul deymiz endi boy aka buni? Mana savollar. Do'stlar, naqd pulga pulini $9200 ishtiriga savdo qilib berishyapti. Tayyorlikdan qo'yishdi. Kami bor aka buni? Ha, kami bor. Qancha qildi? Bozor beraveramiz. Sirolmasa. 88800. 8800 bermadingiz. Akalar $8800 naqd pulga qilishgan ekan, akamiz sotmabdi. Variant bank. Ha, bankni beraveramiz. Bankni berasiz. Qancha pul bor yig'ib berasiz aka bank? 50 dan ko'proq pul bersa kerak bunga, ha? Bank. Qancha pul borga chiqadingiz aka shunda? 3000 bor, 2.5. 2.5 3000 pul borga chiqaveradi. Do'stlar, 2.5 yoki 3000 pul borga bank orqali narsaga savdosi bor. Nomeringizni aytib qo'ying, boy aka. 93-lik. 446. 3566. 3566-raqamlariga telefon qilasizlar. Charchamaga savdo bersin. Shahar mashinasida? Ha. Andijon shahrida mashinasi bo'ldi do'stlar, sizlar bilan 22-23. Bosaverasizlar. Egasi yo'q ekan, mana egasi yo'q. Assalomu alaykum. Hojiqa, sizdan mashina. Bu sotilmadimi hali ham? Sotilmadi. Sotilmadi. Nechchi yili? 15. 15. Telefon qilishyaptimi o'zi? Qilishyapti. Kelisha olmayapsiz pulini. Yo'q, kelishyapti ham, u uzoqlardan qilyapti. Ha, uzoqlardan qilyapti. Pulini kelishtiringlar axir telefonda. Kelmayapti ko'rgani. Ha, qancha degandingiz o'z buni? Nech pul degandingiz hojiqa? 5000 yilichi. 15. 15. Do'stlar, 2015da $5000 deyishgandi. Yaxshi. Endi buni qo'shganman ma'lumotini, ko'rsatish hojati ham yo'q. Polni shunka mashina. O'tgan videoda oldim, o'tgan bo'lsa-da, ha? Yaxshi. Nomerni aytib qo'ying, nomer telefon qilishadi. 97 580 2544. 2544-a. Kelaskasi bormi mashinan? Mashina Sarg'idan qaytgan. Sarg'idan qaytgan ay bor-da. Gap yo'q. Charchamay ochtog'i. Do'stlar, mana 2015 $5000 kamini ham qilib berishyapti. Telefon nomerlarini olib qo'ydim. To'liq videosini o'tgan mashina bozorida do'stlar buni qo'shib qo'yganman. Mana, bosaverasizlar. Sizda mashina yo'qmi mashina? Egasi yo'q. Birinchi uyalar egasi. Assalomu alaykum. Shef charchamayapsizmi? Sizdan mashina. Yutki ma'lumotini qo'ysam bo'ladimi buni? Nechgan yili? 13. Akalar 2013 oppoq svetda kraskasi buni aka. Boriga lab qo'yasiz. Dehqonchilik mashina. Gap yo'q. Mana sizlarga akalar, bugun rasa dehqondan so'ng qilyapman. Pashta 90-80%. Kraskasi bor 2013 Toshkent motori. Paysasi nechchi? 2-chi paysa. ABS kasseri bor. Ishlaganini o'xshab do'stlar, ABS kasseri hamma yo'g'i bor. Probegimiz qancha ekan? 350 1000 mashinamizni bosib o'tgan masofasi bor. Qayerdan boshlasam aka? Surxondaryodan olib kelib mingansiz. Nechchi deyapsiz narxi? 5200 kam bor. Do'stlar, $5200 naqd pulga qo'yishdi mashina bozoriga, kamini qilib berishyapti. Nasiya bermaysizmi? Boyaki pul ozgi? Bank beramiz. Qancha pul borga bank berasiz? 3000 pul bor. 3000 pul borga chiqaveradi, nomeringizni aytib qo'ying. 90. 90lik. Nechchi? 387 0 0 0 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. O'tiring, brat.
Yürüyün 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 temiz yürüyün sekin yürüyün yürüyün yürüyün. Yaş. Satılmadın mı? Kaça gitti? Yılıçı. Tokte. Tokte. O bakayım böyle kayıt pırışkili. Oğlu yavar yaşta ben koyacağım para. 18. 2018 dostlar. 68 yarım geldi. 69 yarım geldi dostlar. Bereke bölüştü. En asla ki bereke bölgenlerde. Görüp böylesler. Bunun malumatını o zaman oldu ki. Hop egesi vardılar da. Egesi var mıken bunu? Sağda gitti yap şekilde bunge. Sağda bu yapken dostlar. Sağda bu mekkelerde olalım. Selamun aleyküm. Siz de bakın başına. Malumat kusuyu lan YouTube'ye. Aha koyalım. Ne çıkıyor muydu? 13 çıkıyor. Hayırlı maçlarsın bu. Bence şahardım hoşlanırsın. Diye kalçılıyım. Yok, tırıçılıyım. En tırıçılıyım. 2013, oppoq sivitte. Oldu bir tane boss payı göstertip öyle ki. Paysası ne çıktı mı? İkinci paysası. İkinci paysası. Açık ki. Hemen yoku borbaşa gireyim bunda. Hani göremiz lazım. Hop, abiz yok iken ha? Abiz yok. Aha. Kanserleri var ha ki. Kanserleri çıkıyordu. Tebrimeden gazları var. Cazakumiyatır, Toshkent motor, katta motorda. Kaç yürüyen ne ki motor? 262 bin. Kereskan sakın akıllı geldiniz. Orada kiriyorlar. Bu tamam da. Kursatçı koyu. 262 bin PV gibi var dostlar. Moşinamızı bana şorka kirli usta kereskası var. Hem de tagide kermizide kereskası var. O genç ay toz zek ya. Allarga piçat. 65 tane tebrim eten gazları var. Zappas kebano, zappas kiruç. Borları. Çıpa çıralı halette. Görüp böylesler. Hop. Hadi boylarım yakışın bu ekibini, hadi boylarım yakışın anasılarına. Motorlar açılmayan hadi boyları yakışın halatı. Ne için buldu yapsın onu satışı? 5800 kamını kabili yapsın. Kanca kıldı kulluk sikansır olması. Buna karşı yok. Variant bank? Yok, nakka. İşte de gel fakat, numarayı zaten koy. 94'lik. 104. 95. 0. 0. Klifur akıllı merge, telefon akıllı uğradı. Akelemedim, malumatlardı bana şu maşınlaki olduk. Hurmatli yurttaşlar, hurmatli obunaşlar, hurmatli uzun akelerim gördüler sizlerge. Katta bozorda, Anjon bozorda. Akeler hafta günüge yakşamba. Rasa dehkolar çıkardı günü kadar. Kün bugün hafta günüge gördüler akeler. Bozor kirgende fakat dehkolar turadı günü tam olan. Maşkot ordu pul ni akelerim. Egelerden sorup sorup abzorlarını kıbirdim. Ülke videoya olmaz sen sizler için bağırıp. Ake nakı bilen yerini obunaşlar için bilip koyuyup. Sizlerge malumatlar diyem olup getip koyup. Dostlar sağ olasılar. Like, pat, pis kesinden çıkmasın. Ağzını damlamış akılar. İrtamanda tomolar da ağzını damlatırıp damlar da olup dostlarım. Yine ki gencağımızdan daha alışı devam ederiz. Güdeyim kup sparklar. Benim çabaya gibi ucu barakayım bu kesip çekildi. Çerçeveler dostlar. Like patçı gibi o süpüyeşesinden çıkmasın. Basıyor aslında. Hatta doğrudan peyden misiniz?